Ana, bismillahirrohmanirrohim. Tug'anlar, boshladik. Но katta noslar tortib o'tdik endi. Ikkinchi qismi o'spirin, o'rtacha noslar tortib boshlaymiz. No'qat 20. Tug'anlar. Qaysi boy bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Mashalloh, qancha qiltasiz aka? 96 ming so'm. 96 ming qiltasiz. Mashalloh. Jashn nos ekan. Savdomiz desin akalar. Oqdimi? Oqdi. Oqdi, 118 bermayapti. Mana. Mashalloh. Kozim aka, qaysini bog' qilyapsiz? Olanimi? Ha, uni urmaydi hech kim. Urmaydi. Yo'q, ega. Tug'anda mana o'spirim nosda to'qqa chiqib ketadigan novoslar ekan. Aka, oldingizmi, sotdingizmi? Sotish kerak ekan. Mayli aka, savdomiz desin. Olib berolmaysiz. Qaysi bog' bo'ldi aka? Qaysi bog' bo'ldi? Mashalloh, nechi pul qilyapti? 415 ming. To'ri 415 ming. Ye mashalloh. 415 ming. To'rtoni 415 ming. Mana bu to'roriga. Urg'ochisini ko'raveringizda. O'shanda 415 ming. Поделиться qilsak 4ga 15. 4 ming. 102 ming. 104 ming. 415 ming. 103 ming 255 so'mdan bo'lyapti ekan bitta donasi. Tug'anlar. Aka, sotdingizmi, oldingizmi? Yo sotyapsizmi yana? Tug'anlar, o'z pulim. 74 ming so'm. Haydab qo'ying, kishi. Ego qancha oldi aka? Assalomu alaykum. Sotilib ketdi. Sotilib ketdi. Tug'anlar. Ova, az so'noq bilan. Aka, so'ni qancha berdingiz aka? Assalomu alaykum. 86 berdim. Mashalloh, 86 beribdir akam. Egasi qancha deb o'tadi? Egasi 100 deb. Egasi 100 deysiz. Yaxshi beribsiz aka, bozoringiz bersin. Aka, novvoschalar qanchadan ekan? Novvoschalar betsiz qilmaydi ekan, nechi puldan ekan? Yo, 68 mingdan. Mashalloh, 68 bozor bo'ldi aka. Jan go'zakda to'g'a chiqib keta turgan. Savdomiz bersin aka. Aka, novvoscha qancha aka? 70 ming. 70 ming. Mashalloh, 70 ming. Savdomiz bersin aka. Novvoschalar qanchadan? Assalomu alaykum. 62 kam bor. 62 kam bor. Bozor bo'ldi aka. Qancha bo'ldi aka? 55, 56. 55, 56 bo'ldi. Mayli aka, savdomiz bersin. Aka, sizniki qancha? 70 ming. Bozor bo'ldi aka? Bozor. Bunanisichi 66 ming bo'ldi. 55, mashalloh. Savdomiz bersin aka. Aka, sizniki qancha? 60 kam bor. Bardig'ini 60 mingdan kam bor. 55 kam bor. Bunanisi 55. Mana rosa boqa turgan, to'g'a chiqib turgan noschalar. Savdoyingiz bersin aka. E'tibor bo'ldi. Aysha akam bo'ldi. Turpoq qancha aka? To'poq arzon ekan. Qancha aka arzoni? 70 mi, 60 mi aka? Qancha? 41. Mashalloh aka. Bu tumanlar qarasangiz buni akam 41 mingga beradi ekan. Sotila turgan. Sala turgan ekan, mashalloh aka. Kam var, sam var deveyler. Ona qarasangiz Satır verem. 41 ming bezak. To'rt 41ga berasizmi? 41'ge 41 ga beradi ekan. Alınız. Savdomiz deysin aka. Ama tenis ha. Qancha qilyapsiz aka? Assalomu alaykum. Qancha qilishdi aka? Hozir. Mayli. Qaysi ha, deb aytaman. Aka qanchaga berib aytasiz? Buni o'zim tortib berman aka. 70 70. 70 ga berib aytadi. Siz so'rayapsiz 70 ga. Siz qancha deyapsiz aka? Ay joningizni. Ichida ekan bardiq akam. Bo'p turmasan deysiz. Aka qancha berdingiz? Assalomu alaykum. 52 ming turpoq. Bunda erkak turpoqdir. Sonu. Qaysi minovi? Aka qaysini berdingiz? Assalomu alaykum. Qancha? 58,5. Maşallah 58,5 turpoq. Erkak. Qarasangizlar. Beringiz aka bo'lsa. Oh, oh, oh. Aka turib. Nosi qancha ekan aka? Assalomu alaykum. Urg'ochi bu. Ne urg'achi bu? Urg'achi o'tib oldim уже. Qancha deyapsiz aka? Mayli aytib qo'yaylik endi. 65. 65 ming. Najin ekan. Onda. Mayli aka bozorimiz desin. Nechi pul deyapsiz? Yo'q, aytaver mancha so'mga oldim aka, chay puli berdi ular. 50 ustida bitadi aka. Bo'ldi, 500 so'm beraman. Najin qatoriga o'tib olibdi. Aka, oldingizmi? Aka, oldingizmi? Oldingizmi? Sotdim. Qancha sotdingiz aka? 85. 85 turpoq. 85. Ha. 85. 85 ming bo'libdir. Onda o'spirim go'zakdir, sapsem ko'p. Aka sizga assalomu alaykum. Nechi puldan aka? Nechi puldan? Men mol oldim 49,5, egasini mana. 49,5 ming. Uni Novvoshchami? Unaji 49. 49. O'spirim. Joni kichkina narsa deb qancha bertasiz aka? 55 ming, 55 55 ming. Mashalloh. 55 ming. Siz qancha deyapsiz aka? 75. 75 az akam so'rayapti. Nazaringizni bersin. No'qat 24. Tug'anlar. No'qat 24 aka. O'zi bittala bor no'qat 24. Aka qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. 24. Maşallah 24. Böcek. 24. Evet, Alman böcek tarttım aka. Aka aldınız mı sattınız mı aka? Qanchadan so'rayapsiz aka? Ko'rincha bir aytaymi? Ikkovini aytavering, birdan aytsangiz ham bo'laveradi aka. Ikkovini 95 so'radi. Ikkovini 95 so'radi. Turpoq. Erkaksa erkak ekan. 50 mingga bog'liq. Buna 50 ming baho bo'ldi. Mashalloh, bunasi 50 mingga baho bo'libdi. Onda dehqonchilik ekan, qarasangizlar. Bunasi ham erkakmi aka? Urg'achi. Urg'achi. Savdoyingiz bersin aka. No'qat 24 aka. Bo'pti, rahmat aka. Qaysi oldingiz? Oldingizmi aka? Qancha oldingiz aka? 53. Maşallah erkekmi? Yo'q, blogersinmi? Ha, siz chiqmaysiz aka, erkekmi? 689 Ha aka. No'qat 24 aka kanal. No'qat 24. Ova. O'z bir kanal bor. 89 Oxford. Ha, qarasangiz. Mayli bozor. Rahmat. Tug'anlar. 689 Tug'anlar. Sovsem ko'p. 230 230 Oxford. Aka olindimi, sotildimi aka? Ya anang nimaga. Qancha oldingiz aka? 233 Ikkovini? Buna ikkovini. Ikkovi 154 ming. Mashalloh. Rahmat, aka. 263 Toyota. Aka, oldingizmi, sotdingizmi, aka? Assalomu alaykum. Tushmaysizmi? 85. Mashalloh. Rahmat, aka. 85. Bunisi 73. Bunisi 73 bo'ldi. Bunisi 70 bo'lib turibdi. Mashalloh. Rahmat, akalar. No'qat 24. Tug'anlar. Laykdan bosib, подписка dan tashlab qo'yinglar, xudo xohlasa. Shunday, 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 shunday. Shunday, shunday. Tug'anlar, bugun bozor so'nim bo'ldi. Совсем ko'pchilik, odamlar ham ko'p. O'sha siyaqli laykdan bosib, подписка dan bosib, поделиться qilib qo'yinglar.